Salam aleyküm, kuzatuvchilar, yaxshimisizlar, tuzumsizlar. Mana bugün erta tongdan turib, o'zlarimiz ishlarimiz bilan yuribmiz. Ko'pchilik perjivatsiya qilib, u yoqdan bu yoqdan odamlar yozib yotishibdi. Avvalo rahmat, men uchun vaqt ajratib, o'zining fikrlarini bildirayotgan barcha haligi muxlislarimizga, kuzatuvchilarimizga. Lekin ishonasizlarmi? Deyam negatif komentari kelmadi. Hammasi pozitivni, hammasi faqat omad tilagan, o'qigan, bo'qigan, o'rtada ko'pchilik maslahat ham berib aliga qilyapti. Ustozlar chiqdi aloqaga, juda ko'pchilik Allohga behisob shukr bo'lsin. Men shundan xursand bo'ldim. Ikkinchi masalamizni aytadigan bo'lsak, kuni kecha voy do't bir dunyo narsalarni istoriya qilib aliga qo'yibdi. Mayli. Qo'yursin. Biz ham bugün mana syomkamiz bugün haligi intervyum syomkasi bugün shuni xudo xolisi hozir borib biz ham o'zimizga yaxshi haqiqatlarimiz yetarli darajada. Ikkigin bu yerda men hech kimga qarzdor emasman, uni boqishga, boshqaga. Men hech qachon halol peshini ter bilan topgan pulimni harom narsaga sarflamayman. Bu bir. İkincidən, şu kegan adamı ozu Toshkentga kegani de hiç kim atrafı deyem yok idi, duhiyem yok idi. Eğer duhu bugende, ben uşattık barıp ayıhan nasıl samasa, ben uşattı ozda kılardı. Bu korktu çünkü Özbekistan'dan çıkıp getişimge, kandidir tasarı bu kalmasın, digen maksat da hali yıkıldı. Mayli, endi haligi har kim o'zini tarbiyasiga qarab haligi qiladi. Xudoga shukr biz tarbiya olganmiz. Oilamiz xudoga shukr normalni vaspitanniy oilani farzandimi. Allohga behisob shukr bo'lsin. Haligi fitna deb gapirib haligi qilib, fitna bo'lgandan keyin fitna deb aytaman. Har bitta gapni. Endi u ayol meni shaxsiy hududimga, daxlsizlik hududimga kirishga hech kimga haqqi yo'q bu bir. Keyin men shaxsiy hududimga kiryaptimi? Bu narsa o'zi yaxshi emas. Qolaversa men o'tda hayotda oilam haqida gapirmaganman. Prosta o'sha paytda meni xotinim telefon qilib qoldi qo'limga. Ozgina muzokarali anaqamiz bo'lib qoldi, suhbatimiz bo'lib qoldi. O'sha yerda guvoh bo'lib qoldi bu. Tushunyapsizmi? Birinchidan meni ayolim 5 kunda ketib qolmagan. Birinchidan bizning oilamiz chiroyli kayfiyat bilan, chiroyli niyat bilan turmush qurganmiz. Ikkinchidan, endi har birta oilada bo'ladi. Muzokarali ish bo'ladi, baqir-chaqir bo'ladi, uyoq-buyoq bo'ladi. O'sha vaziyatga to'g'ri kelib qoldi. Endi haligi bitta uyda bo'lganingizdan keyin u yoqqa chiqib gapirsangiz ham ovoz eshitiladi, bu yoqqa chiqib gapirsangiz ham ovoz eshitiladi, samasa bo'y. Jahling chiqqanda baqirib gapiradigan gaping bo'ladi. Endi bu misol uchun bor narsa. Endi bitta narsani yana keyin aytmoqchiman. Men aytganimda hech kimga qarz joyim yo'q. Meni kimdir tegimga mashina berib yo bo'lmasa meni boqqan bo'lsa chetga borib. Men unga o'xshab dokumentatsiyamni ketidan yo bo'lmasa taralla-dalla qilgani kelgan ketganim yo'q Moskvaga. O'sha 7 yil oldin. U yoqqa borib men ishlash uchun borganim yo'q. Yo aylanish uchun borganim yo'q. O'zimni dokument ishim bilan borganim yo'q. Men xizmatga bordim. Конечно, должен menga qilishga bu. Raz kutib olish kerak, joylashtirish kerak. Biz ham musofirga borgan odammiz. Shuning uchun ortiqcha gapga hojat yo'q. Так что, men birovdan qarz joyim yo'q, boshqa joyim yo'q. Agar shuncha ichida g'alvasi bo'lsa, ko'tarib yurmasa, shu yerda o'zida hal qilish kerak edi. Erkak kishi-ku. Erkak-ku. Normalni mujik bo'lsa, menga erkaklikdan transga qoldimi menga erkaklikdan dars berish? O'tda o'tirib, unisini miyasini ochib, buni kelganini miyasini ochib, voy siz eskort bo'lib ishlang, siz bunaqa bo'lib ishlang deb unisini olib ketib, buni bu psixologik udar bilan odamlarni yengmoqchi bo'ladigan bitta shallaqida, tushunasizlarmi? Buni gapini gap deb o'tiribmiz. Lekin bizda ham o'zimizga yetarli. Mana bugun advokatimiz ketdi, haqorat qilgani uchun, tuhmat qilgani uchun, mana shaxsiy daxlsizlik hududimga kirganligi uchun men haligi qilib berdim, doverenniy qilib berdim hozir mana. Mani nomimdan o'sha arizochi qani O'zbekistonga qandoq kirib keladi bu? Shuning uchun aytaman, jo'jani kuzda sanash kerak, o'rtoqlar. Bu yerda keyin xoniyni masalasi bo'yicha xoniyjonimiz Kutniso
Aligi meni mastava qildi, mastava qildi. Bugun intervyuda eshitiladi hamma narsa qanaqa bo'lganini. Bu yerda to'qib olib, svidetel. Kim bor svidetel? Svidetel bo'lgan bilan asos bormi, dalil bormi? Dalil bormi? Nima internetda tarqalgan videoni, WhatsAppdan kelgan videoni, yo Telegramga gruppalardan kelgan videoni men ko'rishga, uni ko'rib turib, o'tdi muhokama qilishga haqqim yo'qmi? Men internetga chiqib, qarsak cholib, aliga qilganim yo'q, o'yin o'ynaganim yo'q. Qolaversa, men ming bo'q yedim. Yana bir karra aytaman. Savobdagi teshik rahim qilsin yetimga, yetim sikar ko'tinga deb bekorga aytmas ekan-da dono xalqimiz. Artistlarni qo'shdi. U artistlarni birinchidan men gapirmaganman. Kelib-kelib men Dilpiz opamni gapiramanmi? Dilpiz opam men gapiramanmi? Dilpiz opam uyda non yegan bo'lsam, tuz yegan bo'lsam, o'sha uyda katta bo'lgan bo'lsam, Dilpiz opam meni bolaligidan biladi. U yerda aligi boshqa artistlarni qo'shib, birinchidan Amirxonni ham men gapirmaganman. Amirxonni ham uni yonida yurgan Kutniso gapirgan. Chunki uni akasi Bobur bilan birgalikda parodiya qilib yurgan bir paytlar. Ikkigin sangami qoldi san'atni transvestit show deysanmi, nima deysan? San'at bilan aligi parodiya degan janr bor. Dakallarni ishlat, kitob o'qi oldin san. Institutda dars beriladi. Parodiya eta janr. Tushundingmi? Bilmasang menga o'qitma. Men Xudoga shukr 4 yil institutda o'qib qo'yganman. Hozir mana ikkinchi mutaxassislik uchun o'qiyapman hozir. Shuning uchun bitta narsani yaxshilab eshitib olish kerak va tushunib olish kerak. Haligi xoni yuruvdi, ko'zin sidigini oqizib 6 oy bo'q yedimi? 6 oy nima qildi? Itga o'xshab unga borib kechirim so'rab, bunga gapirib qo'ygan, unga borib kechirim so'rab, men miyasiga miltiq tirab, ishtoningni yechib turgan, ani itarib ketsin deb men tepasiga turmaganman xoniyini. Xoni o'zini dardi bilan, o'zi bilan o'zi gapirib, o'zi qilib, o'zini o'zi aliga qilgan odam. Men uni ikkalasi ham maxluq aslida. Ikkalasi ham maxluq odam emas ekan. Men buni inson deb sifatida ko'rib, kimni duxi bor edi seni kutib olishga, seni uyla gaplashib berishga, betini sidirib, o'sha yalinib uyma-uy seni pastava qilish, seni pastava qilib, men sikamami pastava qilib? Etcha sikamami seni pastava qilib? Seni pastava qilganda nima foyda? Et basharangi kimliging yozilgan, xalq seni kimligingni bilsa. To'g'risida, sanda hozir endi xoni bechira dardini aytib, aliga gey ikoniga sig'ingandek borib ta'zim qilib bir lagan baliqqa sotilib ketding-ku. 1 kilo baliqqa borib, o'sha yerda yeb o'tirib, o'zingizlarcha fitna tuzib, uyishib olib, hozir bu yerda san anu Ranosha degani bor, keyin bu yoq Ranoshkasi, keyin To'ytepalik, keyin nima edi oti? Haligi ikkita shogirdi bor, anu yonida yurgan keyin o'zi bilasan nechta odam bo'lib haligi dafka qilyapsa odamga ozgina uyat ham kerak, vet ham kerak. Hammangni tiling, shuncha dardi hasrating bor ekan. Bo'qiyib yuribsizlarmi? Mana xoni nima qilib bo'qiyib yuribdi hali ham. Muhabbat haligi Hamrayeva bilan sudlashib, muhabbat piyoz bergan boplabdi. Birovni gapirishdan oldin kutni qisib o'ylab gapirish kerak edi. Birovni yegan kutini kaltini yo'qotib qo'ygan bo'lsa, kulichi boshqani kutidan qidirmasin, ishtonidan qidirmasin. O'shani uchun bu gaplar hozirgi montaj. Oldinida dori ichib qo'ydim, men pastava qilishdi. Agar dori bilan hamma pastava bo'lib ketaversa, yarim Toshkent pastava bo'lib ketardi. Bildingmi? Sen kutin kaltini yo'qotib qo'yganing uchun bu yerga birovga panoh tilab, birovga sig'inma. Bandasiga sig'inma, aqling bo'lsa o'zingni ishlatib qo'ygan. Men bironta joyda yeb qo'yganim joyim yo'q, boshqam yo'q. Atrofimdagi bolalar hammasi Xudoga shukr normalni bolalar. Itak u yoqda uy masalasiga uyga kelib eshik ochilmadi. Sen ko'rdingmi akfa romlarini? Eski akfa romlar. Ichkariga kirsang tashqaridagi ovoz eshitilmaydi. Sen laqatdan to'qmasan bunaqa gaplarda. Etfu sandaq odamlarga, sanlarga yaxshilik qilib, men boshim baloga qoldi. Ming la'nat bo'lsin seni uchratgan kunimga ham, seni kutib olgan kunimga ham. Ming la'nat bo'lsin o'sha kunga. Bildingmi, sandaqa maxluq 100 ta odam edi. Ey, aralashma bu odamga, oyog'ingdan tortib ketadi. Bu isqirt uchiga chiqqan deganda, yo'q, qo'yinglar, insoniylik qilaylik, to'xta, to'xta, bu qolib ketmasin. Ey, bilgan odam bo'q odam kutib olmaydimi? Bilgan bo'qlaring yemaysanlarmi, men bitta yotib olib ikkita bolani miyasini ochib eskortlikka olib ketaman deding. Sizdan zo'r trans chiqadi deb turib, menga takliflar berding. Men bormadim, qilmayman. Men
hiç kaçan sanatdan topgan obro'yimni sandaqa iskirtlarning ishiga aralashtirmayman. Bu birinchidan. Ikkinchidan haligi ikkita bolani miyasini ochib 2000 dollar bilan miyasini aynitib Rossiyaga borib eskort bo'lib ishlasang, bir oyda zo'r bo'lib ketasan. Sadaf mana orqamdan boy bo'lib ketdi. Sadafni ham yomonlading o'tirib. Sanga kim yaxshi o'zi? Etchi? San'atkorlarni men yomonladimmi, sen yomonladingmi? Birinchidan men Nilufar opani nomerini, u Nilufar opa boshqa nomerda edi. Men o'tgan Ozod Nursaidov deb u nomerni saqlanib chiqib qo'yganman. O'shaning uchun men kim qilayotganini ham bilganim yo'q. O'shaning uchun sen botga chiqib valak-salak qilishdan oldinchi gapirgan gaping uchun javob bergan o'zingni. Xo'pmi, sen o'tdi kimlarni chaynagansan? Hali Sadafda Sadaf qarzi bor, pulimni olvoliki uni sharmandasini chiqaraman. Sangami qoldi hammani sharmandasini chiqarish? Sen o'zing sharmandaliging senga shuning uchun itam yaqinlashmadi. Itamani qilmay. Sen endi haliga nima deydi? Zaparkdagi odamlarni kletani orqasidan ko'radi, kletkani orqasidan. Xuddi shunaqa tomosha bo'lding O'zbekistonga kelib. Bildingmi? Sen egzotika aliga bo'lib, o'zingcha xayol surayotsan-ku, egzotika manman deb. Sen egzotika emassan, sen o'sha zaparkdagi aliga mahluqsan. Sen tomosha qilgani hamma kelib ketdi. O'sha to'rtta somsaga ham aliga qilding, bitta sumalakka ham mazza qilib, aliga mazzami? Birovni chaynash, birovni hayotini ana qilish, Xudoga shukr, men iymonim bor. Musulmon dinimni sotib boshqa dinga o'tib ketmaganman. Onamni, butun avlodimni qabri joyida, Xudoga shukr, xohlagan paytda borib qabr ziyorat qilib kelaman. Qolaversa bu yoqdan men kimga suyansam qarindosh urug'im bor atrofimda suyanadigan. Sanga o'xshab haligi daj o'zingni opang kelmagan paytda men turdim seni yoningda borib. Qani kim turdi, kim kutib oldi seni, kim uyga joylashtirdi, kim seni ko'tingdan yurdi? Menmi yo boshqasimi? Qilgan yaxshiligimni Alloh bilsa bo'ldi. Seni inson degandim, seni do'st degandim, seni ulpat degan, sen meni dushmanlarim bilan bir bo'lib turib menga fitna qildilaringmi? Allohga sendan qaytsin har doim. Men seni faqat shuni aytaman.